Hammaga xayrli kun do'stlar, Xon official kanaliga xush kelibsizlar. Mana bugungi videoda do'stlar, sizlar bilan kompyuterimizga Mac OS, ya'ni Apple'ni operatsion tizimini ko'rinishidagi chiroyli o'zgartirishni o'rganamiz. Ya'ni bizda kompyutermi, noutbukmi farqi yo'q. Sizlarda masalan Windows 7 yoki masalan Windows 10 bo'lsa do'stlar, uni Mac OS'ni temasidagi qilishni o'rganamiz, ya'ni unga kirishni shuna qilamiz. Ya'ni endi bunda kompyuterim Apple'likdagi bo'ladi, yo'qsa Apple dasturlarini o'rnataman, Apple unaqasi, Apple bunaqasi bo'lmaydi do'stlar. Shunchaki temasini o'zgartirishga harakat qilib ko'ramiz. Sizlarda Windows bo'lsa, oldin Windows bo'lib turaveradi. Videoga hozir like tugmasini bosib qo'yishni va hali kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni maslahat berardim do'stlar. Hali bundan qiziqarli kompyuter to'g'risida oid ma'lumotlar sizlarni kutib turibdi do'stlar. Qanunda tayyor bo'lsangiz, boshladik. Mana do'stlar, buning uchun albatta bizlarga Nexus tema degan arxiv kerak bo'ladi. Ushbu arxivni do'stlar Telegram kanalidan o'chirib olishingiz mumkin. Telegram kanaliga aloqani esa video ostida qoldirib o'taman. Ushbu arxivni ko'chirib olgandan keyin mishkan o'ng tomonini bosamiz, hamda Izvlech va tikushuy papkaga bosamiz do'stlar. Mana do'stlar, chiqqan papkaga ikki marta bosib kiramiz. Yana kiramiz, yana kiramiz. Mana bu yerda esa do'stlar bizda 3 ta papka bor. Birinchisi bu Metro Cursor, ya'ni mishkani ko'rib turganingizdek, mana bunaqangi mashina o'rganamiz. Nexus esa bo'lsa kerak, hamda bu yerda ikonkalar, mana bu yerda esa do'stlar ikonkalar deydi mana bu narsalarni. Ya'ni mana bularni ko'rinishini o'zgartirish, bu yerda PNG formatdagilari ham bor. Bemalol previewlarda, rasmlarda ham Photoshopda ishlatishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Birinchi o'chirda do'stlar, Nexus degan papkaga kiramiz, hamda Nexus setupni ochamiz. Bu yerdan rus tilini tanlaymiz, xohlasangiz ingliz tilini, xohlasangiz rus tilini. Okay. Bu yerda esa litsenziya shartlari qabul qilamiz, hamda dalay bosamiz, dalay. Endi ustanovitga bosib, to'lgungacha kutib o'tiramiz. Mana bu chiqqaniga esa do'stlar, zavelshitni bosamiz, hamda ozgina kutib turamiz. Mana do'stlar, bizga Nexus'ni bo'limi ham chiqdi. Endiga qilgan ish do'stlar, xo'sh, mana bu yerdan o'zimizga kerakmaslarini o'chirib tashlaymiz. Buning uchun mishkani o'ng tomonga olib kiramiz, hamda Udalet is dokaga bosamiz. Mana buni esa do'stlar olib qo'yishingiz mumkin, sababi bu ustiga bir marta bossak 5 gacha zana ekranni screenshot qilib oladi. Buni mana bu yerga o'tkazamiz. Endi mana bu bir arxiv bizga umuman kerak emas. Endi bu yerga do'stlar, birinchi o'chirda etit kompyuterni o'tkazamiz, hamda panel upravleniyani mana bu yerga tashlaymiz, hamda o'zimizga kerak bo'lgan dasturlarimizni ham do'stlar mana shu yerga tashlab chiqamiz. Hamda o'yin bo'lsa, o'yin. Mana do'stlar, hammasini tashlab oldik. Endi qiladigan ish do'stlar, mana bu Nexus temasini bittamdagi kompyuterga o'tkazib qo'ying. Mana bu qaysi diskka. Endi do'stlar, mishkani o'ng tomonidan bosamiz, vid bo'limiga kiramiz, hamda atabarajat znachkaga, rabochaya va stolaga bossak, bizda rabochiy stol degan narsalar ko'rinmaydigan bo'lib qoladi. Agar mana shu yerga bir marta qaytarib bossak, yana rabochiy stol degan narsalar ko'rinadi. Mana bu yerga pichkani olib qo'yamiz. Endiga qaragan ish do'stlar, mana bu yerdagi Nexus'ga kirish. Mana do'stlar, bu yerdan bizga kerakli narsa yo'q. Bu bo'lim bizga umuman kerak emas. Moduli bo'limi ham, teniya, nima bu polojeniya bo'limi. Hamiz hamda mana bu do'stlar, birinchisi bu. Mana buni qayerga joylashganligi, misol uchun slava chapda, справа o'ngda, сверху tepa, hamda снизу pastda. Снизуga qo'yib применитga bossak, bizda pastga tushib qoladi. Сверху manga yaxshiroq. Kengis do'stlar, mana bu pas centerda turaversin, hamda mana buni sal 20 ga qo'yib qo'ysak, 3 minutga bossak sal pastroqqa tushadi do'stlar. Ya'ni bu pastga tushirish hamda tepaga chiqarish. Mana bu do'stlar pas centerda turaversin. Kengis pavijeniya bu bo'lim kerak emas, bit bo'limida mana bu esa do'stlar. Xo'sh, mana bularni razmeri, ya'ni katta kichikligi, misol uchun bit 80 bo'lsa do'stlar, albatta bunaqangi katta bo'lib ketadi.
tartibini sal kichkinaroq qilish kerak. Sababi bizda dasturlar juda ham ko'p. Endi bu xonalarda bizga umuman kerak emas. Effektiv bo'lmagan ekanamiz. Mana bu esa do'stlar, pri navigatsiya kursor, ya'ni mana bu yerga bundan olib kelsak, bizga bunaqangi katta bo'lib ko'rinmoqda. Mana shunga kiramiz hamda mana bu yerdan o'zingizga yoqqanini bundoq qilib tanlab olishingiz mumkin. Bu yerda bahkalar do'stlar, pullik. Pastdagilar do'stlar pullik turadi. Masalan, mana bu yerga mishkani bundoq olib kelsak, bunaqangi tepaga chiqar ekan, ya'ni mana bunaqangi narsalar bo'lar ekan. Ammo uvelichit yaxshiroq hamda okeyni bosamiz. Ana mana shunaqa turadi. Keyingi do'stlar, effekt zapuski hamda mana buni ustiga bir marta bossak do'stlar, ko'rib turganingizdek, pastga sakrab tushib chiqyapti. Buning uchun mana bunga bir marta bosamiz hamda mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Sonra mana bunga bosamiz hamda okey deb preminentga bosamiz. Hamda do'stlar, endi bunga kirganimizda orqasidan narsalar juv-juv deb chiqadi do'stlar. Mana bu yerda do'stlar, uni o'chirib yuborsak, bizdan olov bo'lib portlab bo'lib yo'q bo'lib ketar ekan. Keyingi do'stlar, tema bo'limi. Mana bu yerda esa do'stlar, mana bunaqangi narsalarni qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham bitta-bittalab qo'yib chiqib, o'zingizga yoqqanini qo'shingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Masalan, mana shu o'ziniki chiroyliroq ekan. Keyingi do'stlar, plitki, bu bizga mumkin emas. Aboylar ham bor ekan. Ya'ni o'zini aboylari mana bunaqangi leopard. Boshqa kuchli o'zimni aboyimni ko'raversin. Hamda preminentga bosamiz. Hamda zvuki bo'sh bu joy bizga kerak emas. Keyingi do'stlar, mana bu yerga albatta kichkina qo'yib qo'yamiz, sababi bu har doim kompyuter yurganda ushbu dastur birinchi bo'lib ishga tushiriladi. Albatta ushbu dasturni ishga tushirmasak, bizga mana bunaqangi narsalar chiqmasligi mumkin. Albatta sizda kuchsiz kompyuter bo'lsa do'stlar, unda kompyuterning sekin yonishi hamda asal qotishi yuzaga kelishi mumkin. Albatta sizda kuchsiz kompyuter bo'lsa do'stlar. Endi yaqagan ish do'stlar bizga bular kerak emas. Preminentni bosamiz hamda okeyni bosib chiqib ketaveramiz. Endi qilgan ishimiz esa do'stlar, mana bu yerdagi ikonkalarni o'zgartirishimiz kerak. Buning uchun, masalan, audition etit kompyuterga boshlaymiz. Svoystva elementiga kiramiz. Mana bu yerdan сменить иконку, mana bu yerdan просмотр. Hamda do'stlar, o'yiga papkaga top kirishimiz kerak, o'zingiz qo'ygan joyingizga. Endi ikonki bo'limiga kiramiz hamda mana bu yerdagi xohlagan papkangizga kirib topishingiz mumkin bo'ladi. Endi biz hozir etit kompyuterni qidirishimiz kerak. User. Mana bu PC, ya'ni personal computer. Mana shundan atkiritgan bo'lsamiz do'stlar, okey, deyarmatta okeyni bossak bizga mamlaqangi bo'lib qoladi. Keyingi do'stlar, panel управления, bu shart emas. Audition o'zgartiramiz, сменить иконку. Просмотр. Hamda bo'yiga papkaga kirishimiz kerak bo'ladi. Qo'yib bo'lmas. Ikkinchi kiramiz. Mana audition открыть. Okay. Yana okay, mana do'stlar, audition o'zgardi. Endi Photoshopni qilamiz. Xo'sh, sal pastroq tushamiz do'stlar. Mana Photoshop открыть. Okey, normalda okey. Mana do'stlar, bizga shular o'zgardi. Endi bitta-bittalab o'zingizga xohlaganingizni qilib chiqishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana do'stlar, o'zimga kerakli qilib ikonkalarni almashtirib oldim. Endi qolgan ishimiz do'stlar, papkaga qarab chiqamiz. Mana bu yerdagi metro kursorsiga kiramiz hamda mana bu yerdagi metro papkasiga kiramiz do'stlar. Mana bu yerdagi install infoga umichkani o'ng tomon bosib ustanovitni bosamiz hamda kutsak bizga bunaqangi narsa chiqadi. Bu yerda esa do'stlar, okeyni bosamiz, yana bir dani bosaveramiz hamda bizga mishkamiz mana shunaqangi tarzda bo'lib qoladi do'stlar. Mana do'stlar, video shu yerda o'z yakunini topdi. Agarda videoda tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring va qo'limdan kelgunigacha sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Videolar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni va kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni maslahat beraman. Kanalda bir-biridan ajoyib va qiziqarli bo'lgan kompyuter doirasiga oid ma'lumotlar bor. Sizlar bilan albatta Xon Official kanali bo'ldi.
Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rish guncha do'stlar.